Assalomu alaykum, hurmatli e'tiborlasmandlari, kanalimiz a'zolari. Bizda bitta mini peshona bukadigan va bitta uchib oladiganimiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa Qashqadaryoga jo'natamiz. Ikkiga ikki tayyorlangan do'pchamiz, uch va uchga bir yarimmiz. Bu yerda 56-36 peshona kubik qayradiganlarimiz. Hamda kubiklar chiqarib beradi. Bitta ikkita qayradi. Video davomida bularni bukishlarini, qilishlaringni ko'rsatib, chiroyli avzo qilib beramiz. Bunga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar. Bizda nafaqat Tunikafondagi va turba chiqaradigan stanoklarimiz ham bor. Ko'rib turganingizdek. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar. Shu stanokimizda o'zi ham sotiladi. Qiziqqanlar, mana shu ekranni ko'rsatgan nomerlarga yon telefon qo'rasizlar. Ishimiz zarur deganlarga tanlab qo'yganmiz. Videoni oxirigacha ko'ring, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston vakillarimiz uchun ekranni ko'rsatilgan nomerlarda WhatsApplarni ishlab turibdi. Zakazlar qabul qilamiz. Kelishtirilgan narxlarda bemalol qo'rasizlar. Videoni boshlaymiz. Bu chiqaradiganimiz olishdan ko'ramiz kelishlarini. 4 ga 2, 4 ga 4 bu. 4 ga 2, 4 ga 4. 2 ga 2 qayradigan yasalgan. Kesishlari o'ta moshli. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'rasizlar. Xo'p, do'pchamiz ko'ramiz kechlarini. Do'pchani qarab, 3-3 bir yarim do'pcha yulduzchalar emas, beramiz, bemalol telefon qo'rasizlar. Do'pchamiz ham chiroyli kesyapti, do'xolsa. Kechlari ajoyib. Bizda kantofkamiz bor, to'pchamizga ishlashlarini ham ko'rib olasizlar bu yerda. Ko'taramiz. Qaytarib yozamiz. Do'pchamiz tayyor bo'ldi. Endi buni kuchlarini ko'ramiz hozir. Peshona bukadiganimiz kuchlarini ko'ramiz hozir. Kuchga e'tibor beringlar aka, akalar, fartukni ko'tarib, sekin ko'tarasizlar. Oxirigacha borasizlar, ko'tarib. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga bemalol telefon qo'rasizlar. Aytasizmi, qo'yaman. Kelib beramiz, WhatsApplarimiz bor, Telegram, Instagram, YouTube'da bormiz akalar. Chotki, xudo xolasa.
chiroyli qilib yasab berdi. Ko'tarib oxirga treslar. Ishlari chiroyli chiqaveradi, xudo xolasa. Xolasa mana shu yerga chiqdi mana bu. Unga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'yasiz. Mana xudo xolasa, qobat chiqaveramiz hozir.